Assalomu alaykum, biz uchun qadrdon bo'lgan aziz yurtdoshlar. MC Showcase ko'rsatuvining navbatdagi soni yana efirda. Assalomu alaykum, bizga qadrdon yaqinlar, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. 2021 yilda ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Yana bir bor sizlarga iliq kayfiyat ulashgan holda ko'rsatuvimizni boshladik. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, ko'rsatuvimizning navbatdagi soni yana efirda va yana bugun bayram. Bolaymi mehmonni chaqiramiz? Chaqir. Yana ana ko'rdim mana hozir shunday boshqa kanalga olganda bizni kanalga chiqdi. Bo'lmasdi, qolaydi mashdi. Bo'l, pul to'lmay. Aziz o'g'lim, yurtdoshlar, MT Show Kids ko'rsatuvini bugungi kutilgan mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Hozila Rahimova. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum, bolajonlar. Kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi yetib keldingizmi? Zo'r. Endi meni zemlagim bo'ladi. Assalomu alaykum, hozir apa. Bizni qo'shni bo'ladi, qo'shni. Surxondaryo, Sherobod. Ha, u Qashqadaryo, Qashqadaryo topishib oldik. Qashqadaryo qo'shni. Siz Surxondaryo qayerdan? Bizdan novdan. Uyo! Nima bo'lganda ham qarindosh urug' ko'rsatuvga o'xshab kelibsiz. Tanishtiring. Endi bular ham tanishing. Ismingiz nima? Ibrohim. Ibrohimjon. Muhammad Rizo. Muhammad Rizo. Endi sizni bilamiz. Fahriya. Fahriya, tanishganimizdan xursandmiz. Endi men sizlarga tanishtiraman. Birga kelgan mehmonlarimiz bizni. Surprizlar. Ha, surprizlarimiz. O'g'lim Muhammad Rizo. Demak, Fahriya xon, buni ikkinchi ismi Zara. Zara? Abdumanon ham Zara bor. Zara bor, shu Zara bor. Mani ijodim bilan qiziqqan bo'lsanglar, Abdumanon Rahimov ukam, xonanda, shuni qizlari. Ibrohimbek Bobosh deymiz buni. Bobosh. Bu o'g'illari Abdumannonni. Qani bundoq qilamiz? Bezalani yollab qolamiz. Rahmatli dadam ismi qo'ygani uchun buni Ibrohimbek deb chaqira olmaymiz-da, Bobosh, bobomiz, bobo deymiz. Sizning ikkinchi ismingiz nima? Mani ikkinchi ismi yo'q. Demak, yo'q. Yo'q, do'stlarning xotirlab biz MT Show Kids ko'rsatuvda bitta boshlovchi umuman yoqmayapti bizga. Ha. Fahriyormi? Fahriyor. Fahriyor. Shuning uchun Muhammadni olib qolamiz. Fahriyor baxki. Fahriyor baxki, Muhammad. O'rniga boshlovchilik qilamiz. MT Show Kids ko'rsatuvda. Bu sizning o'g'lingiz endi. Endi mana o'g'lingiz. Tanishing. Fahriyor, Nazmiddin. Assalomu alaykum. Endi tanishtirgan bilan. Tanishib bo'ladimi? Assalomu alaykum. Ismingiz nima? Ismingiz nima edi? Ismingiz nima? Hayajonlanmang, hayajonlanadi. Marhamat, joyingizga egallashingiz mumkin, biz boshladik! Savollarni boshlasak bo'ladi-ya? Endi yangi yil shu tark etmadik. Hosila opa, Qorboboga bolalikda birinchi aytgan she'ringiz. Qaysi she'rni ko'proq aytib bergansiz Qorboboga? Qanaqa she'r aytganmiz? U paytlardan u Qorbobamiz oppo yo'g'ida shekilli. Archa-archa jonarcha. Qanday chiqdi? A, archa-archa jonarcha. Yaproqlaring ninacha. Ha. Ana shuni aytganman. Qani mashin birgalikda aytib ko'raylik. Ketdi. Qaysini? Archa. Archa, archa jonarcha. Yaproqlaring ninacha. Atrofingda aylanib Bos, bos aytamiz barcha. Hammada buzib yuradi ish qilib. 2 kun oldin adashmasam Muhammad Rizo 12 yoshga to'ldilar. Ha, muchal yoshi. Ye, tabriklaymiz. Endi nima sovg'a oldingiz hozir afamdan? Ot sovg'a qildilar. Yo'q, yo'q, oti bor, oti bor. Oti. Nima sovg'a qildilar? Kuchucha. Kuchucha. Ismini nima qo'ydinglar? Katta, katta. Nima qo'y? Hali qo'ymadik. Hali qo'ymadinglar. Mana. Nima qo'yamiz? Birgalikda tanlab beringlar. Bo'ldi, bo'lmasa qani. Rex. Qara-qara. Rex bittasiga Simba boshqacha. Simba qo'ysa bo'ladi, Simbaga o'xshaydi. Mana, Simba, birinchi Simba, ikkinchi. Mana bitta qiziq voqeada bitta bir kuni o'sha uyimga bitta begona itcha kirib qoldi, kichkina. Ha. Menga juda ham yoqardi, menimcha hech kim bilmaydi, juda ham kichkina. Bilmaydi. Xullas, buning orqasida ko'p ishlar bo'lgan, bir marta o'sha kosalarni sindirib yorganman, quvlagandan keyin. Xullas, uni ismini o'zim bir hafta deganda zo'rg'a topib, ismini qaranglar. Jumper.
Jumper. Jumper. Jumper qo'yinglar. Zo'r bo'ladi. Ma'nosi nima endi? Bizni ko'rsatib shunaqa ismdan topishdi. Ijodda nima yangiliklar, opajon? Ijodda ko'p yangiliklar. Yangi qo'shiqlar qilyapmiz. Xudo xolasa mana endi yangi yilda yangi klip syomkalarimizni rejalashtirganmiz. Xullas, qizg'in ijod. Biz ham rejalashtiruvdik shu. Hozirlab ham klipiga tushamiz deb. Har yili rejalashtiramiz, bitta ham klipga chiqqanmiz yo'q. To'g'ri. Mana olib chiqqanlar. Olib chiqqanlar, to'g'rimi? Agar bolalar chiqadigan joyi bo'lsa, sizlarni o'ylab ko'rsak bo'lar ekan. Yonizdagilar, yonizdagilar. Sizlar kattalar ham bu gapni. Tap tayyor aktyor sizlar, tap tayyor. Tap tayyor. Rahmat dedik-ku. Rahmat. Endi assalom. Bitta iltimosim bor edi sizga. Anchadan beri shu o'zim ham bir xirga qilib beraman-da, bosib-bosib qanchamiz qo'shig'ingizni. Aha. Mana shu hozirlab ham kelsalar shartni beraman deb yurardim. O'zingizning shartingizni? Sharpmas endi bu iltimos. İltimos. Agar bajara olsangiz, o'sha bos-bos qo'shig'ingizni aytasiz, faqat bosni o'rniga Abbosiz, mana ismini qo'yib aytasiz. Mana reklama. Qamchi bor. Ochib tur Abbosga bor. Yo, nima qilishing kerak? Aytingman, bitta gul ol. Keyin tutqaz, keyin aytadilar. Gulam yo'q, gulam yo'q. Xullas, suvga berib yuboramiz. Qani bitta qilib ko'raylik. Birga qo'shilib aytasizlarmi? Yes, siz o'zingiz. Siz o'zingiz. Birinchi ayting, keyin biz o'rganib olib orqangizdan. Biz qo'shilishib aytsak, bos-bos o'rniga Abbos Abbos bo'ladi. Boychi bor o'rtanib kishnadi. To'lig'in chidolmay tishladi. Boychi bor o'rtanib kishnadi. To'lig'in chidolmay tishladi. Quriga kirgin or uchun. Or uchun. Ko'nglingda menday yor uchun. Yor uchun. Quriga kirgin or uchun. Or uchun. Ko'nglingda menday yor uchun. Yor uchun. Bu yolg'onchi dunyoda o'tkinchi erur bari. Hayot maydoni bilsang, asli o'zi ko'p kari. Hey! Hey! Bos, bos, Abbos, Abbos. Abbos, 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 qamchi bos. Ochoptir yigitga mos. Hey! Abbos boy boshing ko'tar. Yigitga xos. Abbos boy boshing ko'tar. Yashagin yigitga xos. Yigitga xos yashadi deyapti. Demak, yigitga xos yashamayapsan. Yo, albatta hazil, yana noto'g'ri tushunmaylar. Endi bitta iltimos, ikkinchi iltimosim. Mashina borib studiyada yozamiz, kimik klip olib chiqarib yuboraman, rozimisiz? Qaytadan. Abbos, Abbos. Lekin otlarga minishing kerak bu ashulov uchun. Ot haydashi bilanmi? Haydamaydi. Sen mashinada. Oynasanda Samarqandga borgani ot kelib qolsa qo'limga chop olib haydash bilaman. Hozirlab mana ko'proq qaysi kunni ijodga sarflaysiz? Aynan bir kun belgilanmaydi ijod uchun, boyagi nima deydi? Vaqt yoki kun nima qilmaydi, o'zi kelib qoladi ilhom. Kelgan vaqt sekingina. Aytib borasiz. Aytib, yozib, chizib. Ha, deganday. Yo, qarang, bitta gap eshitdim-da, shu gap rostmi yolg'onmi hozir bilib olamiz. Hosila Rahimovani uyi o'tovga o'xshar ekan. Bo'lmagan gap. Sen meni eshit. Ha, nima? Uzr, gapingizni bo'ldim boshlamasingizdan. Uylari oddiy to'rburch, shunda kirib o'tdim-da, ayvondan kirib kelasan-da, darvozamda o'ng tarafda o'tov qurilgan. Qayerdan bilasan sen? Mehmonga borganman kichkinaligimda. O'zlari mehmon qilibdi. Qandarlardan berganlar. Nima? Surxondaryoliklar uchun qurgansiz. Hosila bo'lib uyni ko'rganman. Hamma mehmonlar uchun, aynan surxondaryolik emas, lekin nimagadir meni ham yurtim uyingiz o'tovli ekan deyapti. O'tovli uy bo'lmaydi. U uyda o'tov bo'ladi. Ko'rganmisiz? Yo'q, o'tovli. Yo'q. Men unaqa deganim yo'q. Men shunaqa eshitdim. Shu gaplar rostmi deb sizdan so'rayapman. Yo, uyda o'tov borligi rost. Lekin aynan u faqat Surxondaryolar uchunmi? Hamma mehmonlar uchun. Hamma mehmonlar. Qachon bir bunday uyga borib o'tovda o'tirib bir ko'rsatib olaman. Bo'ldi, bo'ldi. Keyingi soniga mana uyga o'tovda o'tirib olamiz keyingi. Gapingiz gap. O'zi gapim gap. O'zi bitta narsani bilasiz, kutuvdik-da. Bunday bolalar ovqatlaninglar bular. Yo, yemanglar hozir, hozirda bizga tandir olib keladi bu. Qani. Turibda qo'llarida paket bilan kirib keldilar. Ishon, sen menga ishon. Yo, gap qaytarma, sen menga ishon, bo'ldi, olib keldilar. To'g'rimi? Gapirgan yo'q. Kelay tandir. Ibrohimbek, bobosh. Surxondaryoda tandir olib keldingizmi? Ha, bola. Yolg'on gapirib kelmayapti, bejara. Ye bo'ldim yo'ldan. Ya, tandir silidan aylansin, bolalar. Ya, bo'ldi. Bo'ldi, shu o'tovda o'tirib sizlarga tandir ko'plab qilib, jizlab, pishirib bermasam ham, mana yurgan ekanman mana. Ana, ana. Aytamoqlar yurtdoshlar, hozirdan bir sir ochamiz. Keyingi ko'rsatuvimiz o'tovning ichida bo'ladi. Hozir ham menga javob beradi. Xohlasa, bo'ldi, gap. Hozir
Gapir. Gapir. Bo'lmasa men tashqib tashlamayman. Hozir yo, endi aytyapman. Hozir abba, har bir klipingizda otlar ishtirok etadi. Shu Surxondaryoda otlaringiz bormi? Bor, bor. Nechta? Nechta? Bor-da. Ab nechta? Aytoring. Aytoring. Bor, bor, otlarimiz bor. Shu arsan o'yinchog'idek bormi? Son jihatda. Arsan o'yinchoqlaridek bormi deya? Yo'q, yo'q, juda. Chistachami bor? U butun otar bo'lib ketadi. 5 tacha bor. Lekin kliplarimda boshqa otlardan foydalanamiz. Aha. O'sha ko'pkarida aynan ko'pkariga kirgan otlar foydalaniladi. Keyin chopadigan otlar bor, tezligi jihatdan ko'pkariga kiradigan otlar. Otlarni ham o'zini nimasi bor-da, zotiga qarab. O'sha sport turiga qarab ular nima bo'ladi? Tezlik bo'lib ketsin. Otlar. Otlar so'rayapsiz-da endi. Men aytmoqchiman. Yo'q, jim turgan Fahriyor. Otlar rosa qimmat bo'lar emish, shu gaplar rostmi? Arzon bo'lmaydi-yu. Qimmatlari bor, qimmatlari bor. Qimmatlari bor. Ko'pkariga chopadigan otlar eng qimmatlari bo'ladi endi. Yo, ot deganingizga esimga tushib qoldi. Yo, ot yaxshi ko'rasizlami o'zi? Albatta. Siz yaxshi ko'rasizmi? Yo, yaxshi ko'rmaysiz, lekin menish. Men yaxshi ko'raman, lekin sizlarga ham so'rayapman-da endi mana o'g'il bolalar otni yaxshi ko'rish kerak. Ot minishni bilish kerak albatta. Bitta narsaga shunaqangi qoyil qoldim. Kuni kecha mana internet tarmoqlarida ko'rdik, Bulung'urda ko'pkarda qatnashibsiz. Yo'q, aytdilarmi? Yo'q, ot minganlar. Yo'q, hozir o'tiringlar, erkaklar ketyapti bu yerda, yo'qni qochilib ham qochinariyaqqa qochdi. Yo'q, haqiqiy ko'pkarni ko'rganmisizlar? Albatta, uloq deysizlar. Men ko'rganman. Siz nima yutdingiz? Nima dalada bo'ladi? Juda vahimali, yonidan ko'rsanglar bilasizlarmi ko'pkarni? Juda shiddatli, jo'shqin anaqa o'yin. Haqiqiy yigitlar, mart yigitlar. Ko'pkarga kira oladi, uncha-munchasi lekin kira olmaydi. Lekin yo'q, men bularni ko'rib, videoni ko'rib shunaqa qo'rqib ketyapman, hozir nimadir bo'ladi dedim. To'g'risini aytgan 900 ga gap yo'q. Futbollardagi raqiblarni chimchilab olganlar. Futbollar qamchini muhtashar ekanda ko'rsalar, odatlari ham bor ekan. Yo'q, nima sovg'a yutdingiz? Qalay bo'ldi o'zi mana shu ko'pkarish? Men o'zi borishimga shunday sovg'a berishadi-yu, chopmasam ham. Ha. Erkak chavog'onlarni ichida endi bitta ayol shuncha yurak yutib borgandan keyin nohaqki sovg'aga loyiq bo'lmaydi. To'ppa-to'p. Endi hozirgi savolim Hosil opa sizga ham Muhammad Rizoga. Muhammad Rizo, oyingizni qaysi odatlari sizga umuman yoqmaydi? Aytoring, aytoring. To'g'ri. Qaramay turing. Qaramay turing. Qur'on arsiga qarab turing. Yoqadi demasa yoqmaydi deydi qara. Mana turibman men. Mana gapiring, qaysi odatlari umuman yoqmaydi? Himoya qilamiz. Ko'pincha uyda bo'lmaydilar. O, ana mehrga zo'r bola. Boring, quchoqlab oling, boring, boring. Nima ekan? Mehr ko'zda ko'rsatib oling. Nima bo'ldi? Ko'p uyda bo'lmas ekansiz. Ay, jonim bolam, jonim. Mana sizlarni ko'rsatuvlar orqali shu gapni birinchi marta eshitdim Muhammad Rizodan. To'g'risi, lekin meni ko'nglimga qarab hech ham aytmagan uyda. Demak, meni uyda ko'proq bo'lmasligim yoqmas ekanimdan xursand bo'ldim. Qanday tasirli lahzalar. Endi mana kichiklarga bitta savol, endi baribir ham san'atkorni bolasi san'atkor bo'ladi-da, to'g'rimi? Baribir qondan o'tadi, baribir o'shaning ichida. To'g'ri. Katta bo'lsanglar kim bo'lmoqchisizlar? Bitta-bitta mana kichkintoydan boshlaylik. Ibrohimjon. Bobo. Bobo, kim bo'lasiz? Kim bo'lasiz? Soldat. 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 Soldat deb qisib qo'ydi ana. O'zini. Siz hali o'ylab ko'rmagan. Hali o'ylab ko'rmagan. Muhammad Rizo sizchi? Biznesmen. Biznesmen. Hozir apa, bu yog'iga. Endi qo'shiq aytishga qiziqasizlarmi o'zi? Kim qo'shiq aytishga qiziqadi? Boboshingizchi? Nahotki. San'atkorning o'g'li bo'lib turib. Turaman. Kim qiziqasiz? Siz qiziqasiz. Aktyorlikka qiziqishingizni ham aytdingiz. San'atga qiziqasiz. Aktyorlik nima? Hech qiziqasiz, to'g'rimi? Qiziqasiz. Bitta qo'shiq eshitmaymizmi? Bilmayman. Bilmasa ekanda. Yalni. Bilmasa ekanda. Bitta aytinglar endi. Qimay odamni deb. Nima qimay televizorga chiqasiz endi? Hosil opam yordam berib turadi. Mikrofon beringlar, Hosil opam yordam berib turadi. Mayli, o'zlarining qo'shiqlari bo'lsa ham aytinglar. Men bilmayman. Bilasiz, qo'shiq aytadi. Bilmayman. Qo'shiq aytadi. Bilmayman. Qarag'a ketdi. Bosh ketib bermagan. Bosh birinchi qo'shiq aytasam bo'la? Bitta qo'shiq bilmayman men. Hosil opam men qo'shiqlarni bilmaysiz. O'sha bilmagan qo'shiqni aytib bering. Aytasan, bos, bos, bajarasan. Bos, bos, aytib ber bo'lmasa. Ket. Bos, bos, qancha bos. Bos, bos, ket. Bos, bos, qancha bos. Bo'chat terishi ket. Chavog'on bor. Qizlar, endi raqibimni rep qilyapti. Oxir zo'rlik. Bilmayman. Yo'q, oxirda ham bilmayman deb
tushib ketdi masxara. Lekin ular tasodifiy kelishdi bolalar. Shuning uchun hamma nima holatlar tabiiy bu tayyorgarlik ko'rilmagan. Siz bolalar bilan o'zingiz bilan. Xuddi bir siz bilan tayyorgarlik ko'rgandek, tayyorgarlik sablab ko'rilmagan deydilar. Hozir opa sizni ko'rgan 90% odam o'sha jaydara ayol ko'z oldiga keladi-da. Bu sabab faqat o'sha qo'shig'ingizdami yoki boshqa sabablari ham bor? Xarakteringizdami? Endi obrazim birinchidan o'shunaqa jaydari, chapani obraz. O'sha ijromdagi qo'shiqlar ham shunaqa. Endi tabiatim ham shunaqa jaydari. Mana. Nima dedi? Xarakterim ham shundan kelib chiqadi-da asosiy. Agar o'sha ijro etadigan qo'shiqlarda ma'lum darajada o'zing yashamasang, u tabiiy chiqmaydi. O'sha muxlislarga o'sha samimiy, tabiiy narsalar yoqadi va ko'proq muxlisini tezroq topadi shunaqa narsalar. Shuning uchun baribir anaqa xarakterimdan ham kelib chiqaman. Qarang, tasavvur qiling, sizni oldingizga 3ta qo'shiq olib kelishdi. Mavzulari ota, ona va farzand haqida. Qaysi birini tanlab kuylagan bo'lardingiz? Bittasini tanlash kerak. Menimcha farzand haqida tanlasam kerak, chunki meni repertuarimda farzand haqida qo'shiqlar yo'q. Ota, ona haqida juda ko'p qo'shiqlar ijro qilganman. Farzand haqidagi qo'shiq tanlagan bo'lardim. Eng mashhur qo'shig'ingiz qaysida bo'ylaysiz? Ko'proq muxlislarga ega bo'lgan qo'shig'im opa qo'shig'im deb bilaman. Umuman olganda opa singillarni o'zi gimniga aylanib qolgan desa ham xato qilmagan bo'laman. Bitta aytib bering, baribir. Yoqadi, hamma yoqadi. Ha, bugun juda ajlaytirishga chaqirgan ekansiz. Albatta. Endi ovozingizni eshitishga kechikdim. Birinchi mehmon. Mikrofon. Bugun birinchi marta ishtirok etdim. Xudo xolasa. Aytyapman. Marhamat. Xursandman avvalambor taklif uchun. Biz ham xursandmiz sizni ko'rib turganimizdan. Ketdim. Opa yashin bo'lib yiqilib ketdim. Opa yomg'ir bo'lib to'kilib ketdim. Opa dardlashgani keling bir kecha. Opa yomg'ir bo'lib to'kilib ketdim. Opa jonim dardlashgani Islolmay qoldim Tamomim achishib Yig'lolmay qoldim G'aflat bosib sizni yo'qlolmay qoldim Opajonim dardlashgani Keling bir kecha G'aflat bosib sizni yo'qlolmay qoldim Opajonim dardlashgani keling bir kecha Yostig'imga oylar botsin desangiz Yulduz yonimizda yotsin desangiz Bir kunim odamday o'tsin desangiz Opa dardlashgani Opajonim dardlashgani keling bir kecha. Qoyil. Rahmat bo'lsin. Gap bo'lsin mumkinmas bor-ku. Gap yo'q qo'shig'ingizga. Rahmat. Endichi, meni savolim yoqmaydi-da. Kimga? Sizlarga. Xosilafaga. Yo'q. Muhammad Rizogami? Ha. Chunki endi bulardan so'radik, to'g'rimi? Qaysi jihatlar yoqmaydi deb. Endi sizdan so'raymiz, bularning qaysi jihatlari yoqmaydi sizga? Muhammad Rizoni qaysi jihati sizga yoqmaydi? Yakub odatlari yoqadi. Birozgina shu sho'x. Sho'x. Ya endi sho'xli o'g'il bola yarashadi boshqasi. Sho'xligi, keyin biroz darslarni tayyorlashga ham salgina talablariga binoan tayyorlaydi. Qayta-qayta aytilgandan keyin Yaxshi. Hosil opa, bolaligingiz qayerda va qay tarzda o'tgan? O'zi. Bolaligimiz Surxondaryoda boya aytdik, o'sha Denov tumanida. Hop. Paytlik Kuybishev kolxozi bo'lardi, hozir Islom To'rayev jamoa xo'jaligi bo'lgan.
Bolaligimiz o'sha qishloqda o'tgan, juda go'zal tog' yon bag'rida joylashgan bu qishloq. Yurtimizning eng so'lim go'shalaridan desam bo'ladi. Yo'q, o'zim bolaligim o'tgani uchunmi? Havosi ham go'zal. Umuman insonlari juda samimiy. Ayniqsa san'at sevar va aynan bizning qishlog'imizni shu jihati bor ediki, o'sha paytdan sivilizatsiya rivojlangan qishloq, har tomonlama. O'sha necha yillar oldin bolaligimizda bizni o'sha kolxozimiz qoshida tashkil qilingan Navnihol xalq ansambli bo'lgan. O'shaning uchun ham bizda kadrlar chiqqan bo'lsa kerak. Hozir bu oilada nechta sizlar? 6 ta farzandmiz. 6 ta farzand. Demak, 2 ta katta opam. 3-chisi farzandman va mendan keyin bitta ukam, keyin singlim, keyin Abdumonnor Rahimov. Bolajonlarimizni dadalari. Ha. Kenjamiz. Dadam rahmatli. Bobosh, hoji bobonglar haqida gapiryapman. Sen bobosh deymiz. Mana shunaqangi bolalarni yaxshi ko'rib, bir gap aytardilar. Farzandlar uchun, bolalar uchun mo'jiza kutmaslik kerak. Ota-onalar mo'jizani o'zlari yaratish kerak farzandlar uchun derdilar. Archa peyzajimiz kerak derdik. Uyimizning oldida bog' bor. Park, archalar ekilgan, daraxtlar ekilgan. Xuddi bir ertakdagidek bo'lib bolalarni olib chiqardilar. Dadam kechqurun abeddan keyin chiqardik, shu hozir boqqa kiramiz, archa kesib olamiz. Albatta buni Qorovul bova ko'rib qolsa Ayoz boboga aytadi. Biz archa kesganimiz uchun keyin bizni jazoladi derdilar. Shu ishonib izlardan u payt qor yog'ar ekanda qishloq shunaqa tizza bo'yi qorda borib archa kesishdi, tasavvur qilinglar qanaqa chiroyli manzarada. Keyin tezlikda archani olib tortib uyga olib kelardik. Tezroq yuringlar, hozir Ayoz bobo kelib qoladi, archalarni sanaydi, bitta kam chiqib qolsa bormi derdilar. Biz yugurib archani sudrab kelardik uyga, archani joylashtirib bezardik. Endi boyagi pechkada olov yoqilardi-yu qanaqa muridan qanaqa tutun chiqadi-ku qor paytida. Archani bezab nimaga pechkaga suyanib tomosha qilardi. Keyin hamma shu 6 ta opa ukalar kechasi archani tagiga yotishga talashardik. Yotsa bir ikkisi sig'ishi mumkin-da. Archani tagiga men yotaman, men yotaman bo'lardi. Shu bilan bu kichkinalar uxlab qolardi, kattalar bundoq ko'tarib buyoqqa sudrab qo'yib o'zlari yotib olishardi. Kechqurun archani tagiga yotgan kichkintoy bolamiz Abdumannon ertalab qarasa boshqa joyda yotibdi. Shunaqa archani tagiga yotish qiziq bo'lgan ekanda endi. Shunaqa go'zal bir taassurotlar bolalik bilan bog'liq. Endi hozir mana bunaqa elektr chiroqlardan foydalanib ketdik. Oldin archa bezaklarini o'zimiz yasardik. Qog'ozda ranglarga bo'yab, quritib, ularni kesib, kiliklab, zanjir qilib. Osonlashib ketdi hozir bezaklar. Qanaqa ajoyib davrlar. Qimmatlashib ketdi. Bir oy tayyorgarlik ko'rardik, bir oy. Hozir bir kunda bezab tashlaysizlar, shundan olib kelib, sotib olib kelasizlar-da, ilib-ilib qo'yasizlar. Qo'l ishi yo'q, qo'l ishi kam. Kammas umuman yo'q. Umuman yo'q, mana bolalar ham qo'l mehnatidan hech narsa tayyorlamaysizlar. Qo'l ishi bor, o'sha sotib olib kelgan narsalarni ilib qo'yadi. Archa bezaklarni o'zi qo'lda yasaganlar ham bo'ladi. Yaxshi boshqachada. Na. Qaysi milliy o'yin o'ynab katta bo'lgansiz? Xalq o'yinlari. Xalq o'yinlari. Xalq o'yinlaridan biz endi shu yoshligimizdan ko'p qarini ko'rganmiz. Kurash tushganmiz yoshligimizda. Yo'q, siz. Kurash tusha olmaydimi? Futbol o'ynaganmiz. Uncha-muncha o'g'il bolalarni ham yelkasini yerga tekkizganmiz. Ko'tarib. Yana hozir tushdi, yana hozir. Gapingizni eshitib bilasizmi nima bo'ldi? Shuncha sekin gaplashinglar ham. Endi bolaligingiz bolalarcha o'tgan ekan-a? Bolalarcha juda quvnoq o'tgan. Sizlarni bolaligingiz qanday o'tyapti? Qayerda o'tyapti? Hech qiziqmagan ekanman bolalardan bolaligini so'rash. Qani ko'chada o'yin bo'lyaptimi bu ko'chada? Nima o'yin o'ynayapsizlar? PUBG, Counter. Bechora bola mundoq hammada shunaqa bo'lsa kerak. Oyisidan so'rashga iymanib kichkina ukasiga aniq qilib bor et so'ra, nimadir ekanlar, nimadir ekanlar. Oyisidan so'rasa, yo'q, qol uyda o'tir deb otishadi. Sen qo'ymaysan bularni ko'chaga? Yo'q, qo'yaman, o'ynashga. Qo'ysa, qo'yallami? Aldamay. Yo'q. Aldamay. Oxirgi marta qachon ko'chaga chiqdingiz?
Hazır köçeden, köçeden gelemez. Zara, köçede oyun böyle yaptın mı az böyle böyle? Qo'shnilar bilan. Endi bizni qo'shnilarimiz o'sha biz bilan o'ynagan bolalarni bolalaring sizlar bilan o'ynayapti hozir. Ha? Bobosh, qo'shnilardan kimlar bor? Qo'shnilardan do'stlaring? Zohira oshnam. Aha. Yana Yahyo oshnam. Oshnam. Qo'shni oshnamlar bilan o'ynab turaman. Yahyo oshnam. Ibrohimga zo'r savol. Ibrohim? Play marketda o'yin sketch qilish bilasizmi? Ha. Bo'ldi, chiroyli qaradim. Boshidan ber. Yo'q deng, yo'q deng, hamma. Efirga ketadi. O'y o'ynay, qaysi o'yinlarni o'ynaysiz o'zi? Counter. Counter. Counter ham, bizchi counter. Counter. Yana yana. O'zi telefon o'ynash yoqtirasizmi? Juda. Voy han. Qanaqa o'yinlar? Counter yana. Ya oddiy o'yinlar, PUBG o'ynash. Yo'q, oddiy o'yinlar. O'yin, o'yin. O'yin deyapman. Zara, sen nima o'ynaysan? Men kitob o'qiyman. Hozirlab endi sizga bir kichkinagina shartchamiz bor. Shartimiz shunday iboratki, hozir biz raqam aytamiz, o'sha raqamga telefon qilib o'zingizni tanishtirasiz, bir ijodingiz haqida gapirib berasiz va so'raysiz, "Men taniysizlarmi?" deb oddiy xalqdan. Taxminiy bir raqam aytamiz. Ha ha, xo'p. Demak, shart tushunarli, to'g'rimi opa? Ha, tushunarli. 90 li 931. 931? 36? 41. Alo? Ne, alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Bayramlar bilan kelyotgan. Rahmat, rahmat. Uzr bezovta qildik sizni. Emti shu ketsam-a? Biz milliy telekanalida bir MTV Kids ko'rsatuvidamiz. Men Xosila Rahimovaman. San'atkor bilasizmi? Eshitganmisiz shunaqa san'atkorni? Shunaqa san'atkorni eshitganmas edim. Men ijodimni kuzatasizmi? Kuzataman. Qaysi qo'shiqlarimni bilasiz? O'zi chavandoz Xosila Rahimova degan Hofiza qizimiz. Chavandoz ha? Ha. O'sha qaysi qo'shiqlarimni bilasiz? O'sha aytdingiz yachaligi chavandoz chop chop deysiz-ku? Qoyil, yangi yil bilan tabriklayman. Qoyil. Yana nima yordam senga? Qoyil. Tanishtiring endi bu nima deydi ani bu omadli raqam bo'ldi-da siz raqamingiz. Gematolog bo'lasizman, kelib turasizlar bizga homiylik qilib. Ha. Shunaqami? Mutaxassisman. Aha. Sog' bo'ling. Yangi yil kelsin. Yangi yil. Ilohim. Mana shu ko'rgan kunlaringiz qaytib kelmasin. Keyingi yil omadli kelsin. Bu yillarni yaxshi kuzatib boraylik. Katta rahmat, doktor. Oilaviy baxt hammalaringizga. San'atingizga san'at. Nima deymiz yana? Katta rahmat. Qo'y, bir juda ham samimiy zo'r insonga tushib qolmas. Rahmat sizga kattakon. Hozir sizlar bilan bitta shart bajaramiz. Bu shartimiz nom fantamima deb nomlanadi. Sizlarni juda ham katta yordamingizlar hozir ham kerak bo'ladi. Siz hozir oldinga qarab turasiz, umuman orqaga qaramaysiz. Bo'l, mana shu yerda turasiz. Va monitorda rasmlar chiqarilsa, sizlarning uni nomini aytmasdan, shunchaki ovoz chiqarmasdan ko'rsatib berishingiz kerak bo'ladi. Hoş, mana monitorga qaraysizlar, siz qaramayapti. Bo'ldi, qaramayman mana. Ket, ana. Mana, qarang. Yozish? Daftar? Yo'q. Ruchkami? Yo'q. Parta? Yo'q. Qalamda? Qarab ko'ring. Qara, qalam. Shundaymi shartimiz? Ha, tushundim. Navbatdagisi, ket. Keyingi surat. O, ana. Pepsi Cola. Nima bo'lganiga biz qatnashmaymiz, Azimjon. Bo'ldi. Biz qatnashmaymiz, bo'ldi. Keyingi surat. Ko'rsatib beray, ko'rsatib beray. Ko'rsatib beringlar buni. Dori? Yo'q. Yuta olishmi? Dorini shunaqa yemaysiz, sen. Yesa bo'lar ekan mana aytishlaricha. Ha, yeydigan narsa haqida aytayapsizlar. Marojnaymi? Yo'q. Marojnani qatta ko'rdim. Marojni chilisiz. Nog'li. Daraxt otdilar-ku. Ha, daraxtda o'sadigan meva. Meva, meva. Meva, meva. Qanaqa meva ekan u? Olmamikin? Yana olma deb yaqinlashdingiz. Yana qizil tarvuzmi? Qizil. Ikkalasi birlashgan. Yaqinlashdingiz.
Qo'sh keldi. Olov rang bilan qizil. Qarang, xurmami? Qarang. Oh, xurma. Xurma. Xo'p, keyingi rasm. Keyingisi? Lazgi. Lazgi? Yo'q. Yo'q. Bitta voqeani ham tasavvur qilib beringda. Tasavvur. Qorbo'ron. Ha, o'sha yaqinlashdingiz. Qor bobo. Qor qachon keladi? Qor qachon keladi? To'g'ri, yaqinlashdi. Qor qishda? Ey qoya! Ey mana. Tabiat. Qopki. Marhamat. Qani? Voh, qarin. Mana. Ya silamas, qani bular. Bobo. Otin dastasi. Bobo dastasi. Bobo ko'rsat. Voh. Huzurda ko'rsat. Uyga. Yordam beramiz, joni bor. Joni bor. Hayvon. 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 Tuyami? Qoya. Mana qarang. Tuya. Qarang. Bunday qildingku. Bunday qildi-yu, ko'rdinglar, yaxshi tushuntirdi qaytanga. Navbatdagisi. Top qolding. Yo, bu ham hayvon. Nima? Qarangki, buni bunday qilib bo'lmaydi. Qay zarar chun. Oz bo'ladi bunaqa. Tursam? Yo'q, parranda. Parranda, o'rdak. Yo! Yaqalashdi juda ham. Yo'q. O'rdak, o'rdak. Mana shu o'rdak. Nima taksi? Uo. Qare. Joni yo'q. Ucha. Nima qiladi, nima qiladi? Uchadi. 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 Mana, mana, mana. Tushuntirmayapti qishni. Turish qal oyoq, qare uchmaydi. Ha, vertolyot. Mana, droyli vertolyot. Ah. Navbatdagi suratimiz. O, qarang. Mana. Ya bo'ldi, bular o'zi. Qor bobo. Qoya. So'nggi surat. So'nggi surat ekan. Buni qanaqa? Menimcha aniq topamiz. Oz qimillatmay, oz qimillatmay, oz qimillatmay. Qimillatmay sanashlatmasdan. Mashina? Ha. Mashina. Jam az. Bu bosh. Dumaloq? Dumaloq? Pastida. Ey, pastida. Dumaloq va tu. Ey, bunda qilib yumalatdilar. Yamaga taq. Ha, balon nima? Mana. Oy, tartibimiz yakunlandi. Ana endi keling. Endi oyingizga bitta yangi yilga bitta sovg'a olishimiz kerak, to'g'ri? Ha. Mana sovg'a beraman. Mana shu sovg'ani beraman. Chiroyli berasiz, ichini ochib ko'raman. Bu boya ko'rsatib kelishingizdan oldim. Muhammad Rizo bizga mana shu sovg'ani yuborib yubordilar. Sizdan yashirincha tabriklar. Bu sizga sovg'a. Qarang, yangi yil bilan tabriklayman. Yangi yilni tabriklayman. Siz mana sizga sovg'a deb gapiring. Tabriklayman. Yangi yil bilan. Oching. Mana. Oching. Mana mani ko'zingizda. Mana oching. Bu sizga bulardan bizlardan sovg'a. 1 2 3. Marhamat, ochib ko'ringlar. Bunda quloqni ishlaymiz, ha? Bunda qilib. Quyon. Quyoncha. Buni endi uyga olib ketasiz. Olib ketamiz. Rosta kasam. Syomkadan keyin qoldirib ketsiz bo'lmasin, iltimos. Bo'ldi, bo'ldi. Olib ketaylik, ha? Yaxshi. Bu katta rahmat. Bizdan sovg'a edi, ya'ni Muhammad Rizodan. Ana endi esa MT shu kiz ko'rsatuv na sizlar uchun maxsus sovg'a. Marhamat. Rahmat. Katta rahmat. Katta rahmat. Ana bu sizlarga MT shu kiz ko'rsatuvdan maxsus sovg'a. Voy, shirin qizalog'im, rahmat. Ana. Qalay bo'ldi? Ko'rsatuvimiz yoqdimi sizlarga? Juda ham. Endi hosil opa, hamma gapirdi shu, bular gapirishmadi. Yangi yil bilan bir tabriklaymiz xalqimizni qani? Qarindoshlarni. Ha, Muhammad. Birinchisi boshlaymiz, Muhammad. Hammani yangi yil bilan tabriklayman. Aha. Sog' omon bo'linglar. Aha. Kimlarni? Kasal bo'lmanglar. Birinchi ustozingiz kim bo'lgan? Birinchi sinfda. Albina Shamilovna. Albina. Здравствуйте, Albina Shamilovna. Marhamat, sizdan eshitamiz. Kelayotgan yangi yildan tabriklayman. Yaxshi o'tsin, kelayotgan birinchi hammaga omad kelsin. Iloh, aytganingiz endi bitta o'zingizdan eshitsak. Qalapa. Hammani mana shu 2021 yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Bolajonlarimiz ilohim sog' salomat katta bo'lsin. Mana shu yurtimizning kelajagi bo'lgan bolajonlarimiz
o'qimishli, ilmli farzandlar bo'lib, yurtimizga xizmat qiladigan o'g'il-qizlar bo'linglar ilohim. Ilohim aytgan. Sizlarni jonimiz qadar yaxshi ko'ramiz. Aziz muhtaram yurtdoshlar, barchangizni yangi yil bilan tabriklagan holda bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi sizdan bir qo'shiq eshitamiz. Omon bo'ling. Sana sarı kulaklar.